Mana biz manziliga ancha yaqinlashib qoldik. Ana hozir bu yerda ko'rib turganingizdek, mana yuqori adirlar nog'laridan suv kelyapti, mana ko'rib turibsizki, mana suv bir ariq suv oqyapti. Ya'ni bu yerlarda shunday baland bo'lishiga qaramasdan suv bilan bog'liq muammoni o'zi yo'q. Ya'ni yuqoriga eng yuqori cho'qqiga chiqqanimizda ham kamida o'sha yerda ham irmoqlardan suv oqib turadi. Yana yuqori qismlarda shirin buloq suvlari, chashmalar mavjud. Yana bu yerda hech qanaqa tashnalik bilan bog'liq muammoni o'zi yo'q. Har qadamda ishqilib ko'rib turganingizdek mana suvlar. Bu yoqda esa mana juda katta katta qoya toshlari ko'rib turibsiz, mana yuqori adirlarda qoya toshlar. Hozir oyog'im ostida ham qoya tosh ostida turibman. Mana bu yoqlarda ham ko'rib turganingizdek katta qoya toshlarni ko'rib turibsiz. Mana bu qoya toshlar hammasi bu yerda hech qanaqangi suv bilan bog'liq muammoni o'zi yo'q. Mana biz ham birozgina suvlarga yuzimizni chayib dam olamizda, keyin yana manzilga davom etamiz. Mana manzil sari yanayam harakatlanishda davom etyapmiz. Mana hozir mana bu yerda to'xtashim sababi mana bu yerda mana qoya toshlar mavjud. Ko'rib turganingizdek bu qoya toshlar ichiyam kavak bemalol bir necha kishi ichida dam olishi mumkin bo'lgan qoya toshlar. Mana biz ko'pincha mana bizga qiziq bo'ladigan mana bu o'zini ajdarhoga o'xshab ketadi ko'rinishidan. Mana ko'rib turibsiz, mana shu yerda ham bir yuqori qismida kichik bir kavak ham bor, lekin hali hech kim yerdan o'tganini ko'rganim yo'q. Mana bular bilan yaqindan tanishamiz. Mana ko'rishingiz mumkin ichiga ana bemalol bir necha kishi kelib dam olish imkoni mavjud. Qoya toshlarimiz ko'p, mana aytib o'tganimdek mana boyagi yuqoridagi qoya tosh ko'rib turganingizdek ko'rinishidan hozir nimanidir o'xshatib nimagadir o'xshaydi. Ko'rib turibsiz hozir mana bu yerda judayam katta ulkan qoya toshlarni arsan toshlarni ko'rishingiz mumkin. Xuddi bir qala devorlariga o'xshash manzara hosil qilgan. Mana ko'rib turibsizmi, xuddi bir o'sha qadimgi Yunoniston yoki bo'lmasam qadimgi Misrni eslatishi mumkin sizga. Mana bu ko'rib turganingiz ulkan do'lana daraxti, toshni yorib chiqqan daraxt. Mana bu o'zi bitta mo'jizani o'zi desam adashmagan bo'laman. Mana ko'rib turganingizdek mana toshni yorib do'lana daraxti o'zi chiqqan. Xo'p, mana biroz dam oldik, ana endi manzilda davom etamiz. Hali bizni juda mana uzoq manzil kutib turibdi. Ko'rib turganingizdek hali butun boshli qirni o'rtasida turibmiz. Hali yo'limiz uzoq. Manzilga ancha yaqinlashib qoldik. 3 soatdan beri harakat qilyapmiz, yo'limizda davom etyapmiz, lekin baribir hali manzilimiz uzoq. Mana biz hozir do'na nazorga do'lna orasiga ozroq dam oldik. Mana soyamiz ham soya degan bilan baribir issiq tushib turibdi. Kun judayam issiq, ko'rib turganingizdek ana o'zi boshlari qizdirishdi. Ana o'nlarga borib umuman issiqqa turib bo'lmay qoladi, lekin baribir mana yuqori adirlar bo'lgani uchun salqin shabadasi sezilib turadi. Mana e'tibor qilgan bo'lsangiz yo'l kelguncha mana chirqiroq ovoz bu xuddi xom shapalakka o'xshagan bir kapalak turib judayam ko'payib ketgan, shuni chirqillagan ovozi eshitib quloqni teshyapti. Mana endi bu endi tabiatni bir hodisasi, o'tgan yil chigirtka ko'payib ketgandi, bu yil endi bu ko'payib ketdi. Biz ham nima qilamiz endi shuni ovozini eshitib
chiroyli qo'shiq eshitganday bo'lib manzilga davom etamiz. Manzilga ancha yaqinlashib qoldik. Yo'lda mana bir ajoyib mana tog' o'simliklaridan birini ko'rib turibsiz. Mana bu yerda qarang, mana bu ich, men hech bunaqa o'simlikni bilmaganman. Xuddi bir jo'xoriga o'xshaydi. Mana bu yerda qizargan. Ko'rib turganingizdek, nima bo'lsa bilmadik. Mana bu yerda bir nechta aynan shunaqangi nima ekan nomi bilmadim, fan tilida nomi ham nima bo'lishi nimadir bo'lishi kerak. Jo'xoriga o'xshash, tanasi tekis. Xuddi abi terakka o'xshaydi, tanasi kichik tanali, lekin mevasi jo'xoriga o'xshaydi degan deyman. Nima meva bo'lsa mana biz bilan tanishdik. Balki fan tilida bironta nomi bordir. Pastlarda ham mana ko'rib turganingizdek aynan buni ko'plab o'syapti. Biz mana tasvirga oldik. Mana bu yerda qizargan yo oftob urganmi yo pishganmi bu bilib bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek mana tasvirga olyapman. Mana bu hali konli daraxtlar soyasida panasida o'sar ekan. Demak bu o'zini shu daraxt yordamida himoyalaydigan o'simlikmi yoki bir meva turimi bu. Hozir mana bir yulib qo'limizga olib ko'ramiz, ha nimaligini bilamiz. Zaharlamas bilan qo'lingizni lekin tasvirda qimmatlar. Mana tut man limon tutdim. Mana ko'rib turganingizdek mana bittasini oldim. Nimaligi bilan qiziqib ko'ryapman. Mana xuddi ichmomaga o'xshaydi. Ichmomami yo? Nima bo'lsa bilmadik, mana donlarini ham ko'raman. Ichmomaligini bilmayman. Ichidan mana urug'lar chiqyapti. Tasbih. Ha? Tasbih bilmaymi? Ko'rganingiz tasbih shunaqa. Bilmadim mana. Tasbihga ham o'xshayapti. Bilmalik nimaligini, lekin o'zimiz uchun istalik sifatida buni olib ketamiz. Mana, demak, buni nimaligini bilamiz. Mana u ham adashmasam shu bodomga o'xshayapti. Yo, bodommas. Bodommi yo, bu bilmadim. Mana bu mevasi buni. Mana bu tikonli daraxt. Nima bo'lsa buni ham hozir mana olib ketamiz, ko'rib turibsiz. Mana daladashda adirlar mana qishloqqa o'smaydigan xilma xil o'simliklarga, mevalarga judayam boy. Mana tasvirda ko'rib turganingiz dasht iloni. Mana ko'rib turibsiz, mana dam olayotgan biz bezovta qildik. Bilasiz, jannatdan quvilgan edi ilonni. Yana ilonni yomon tomoni shundan iborat ekanki, bu ilon namoz o'qib turgan odamni choqar ekan. Lekin xalqimizda bitta gap bu, odam tashna bo'lsa ilon suv ichayotgan odamni ilon zahar qilmaydi deydi. Demak xudoni inoyati bo'lgan inson bajarish bo'lgan farzdan namoz o'qishdan ko'ra, demak chanqab turgan odamni bir tomchi suvni berish undan ko'proq farzga ega bo'lar ekan. Demak mana biz ilonni harakatini kuzatishda davom etyapmiz. Mana ko'rib turibsiz ilon. Bizdan keyin eni tezlashdi. Hayvorasan bo'ldi. Mana ko'rib turganingizdek ilonni ushlab oldik. Ana ko'rib turibsiz, mana ana endi harakatimizni davom ettiramiz. Boyagidek qattiq bosganidan belidan ozroq jarohat oldi ilon. Boyagidek gaplarimiz bilasiz, mana ilonni ko'rib turibsiz, qo'limizda turibdi. Mana to'xtab turib ozroq baqay gapiray. Mana tasvirda siz
ko'rib turganingiz mana sariqlon da. Dast sariqloni. Mana belidan jarohat olgani uchun mana ko'ryapsiz. Bu belini qayra olmay qoldi, endi bemalol buni ushlash mumkin. Ilonni mana sizga boya aytib o'tdim, jannatdan quvilgan dedi ilonni. Ilon shunaqa yomon holat bor ekanki, choqib turgan, namoz o'qib turgan insonni chaqar ekan, lekin suv ichib turgan odam choqmaydi. Demak, chaqib turgan odamga bir tomchi suv berish Xudoning fazlaridan biri. Namoz o'qishdan ko'ra savobliroq hisoblanar ekan. Endi nima qilamiz endi buni? Qo'yaveraman. Xo'p, mana tutmana ushlasammi to'g'ri? Yo, mana ana qilayapman. Olyapman. Ha, mayli, tuzalib ketsin, xohlaymiz buni qo'yib olamiz. Mayli. Bo'pti. Bir-bir oqilib yetib oy endi manzilingga. Xayrlashamiz biz ilon bilan. Ha, manzilda davom etamiz. Mana sayohatimiz ham asta-asta eng o'zini cho'qqisiga yetib kelyapti. Mana meni bizni mana hozir yuqorida tog'da o'sadigan bodom daraxtini, pista bodomni qasda turibman. Mana ko'rib turganingizdek, mana pista bodomlarni ochilganini, mana pishganini ko'rib turishingiz mumkin. Biz ham bulardan hozir olib mevalarini tanovul qilishga harakat qilamiz. Ko'rganingizdek, bu juda ham noyob, bizda juda ham qimmat turadi. Mana mevalarini ko'rib turibsiz. Mana biz ham hozir o'zaro dam olib shuni tanovul qilamiz. Mana yana bitta ilonni ko'rib turibsiz. Bizni mana bezovta qildi. Ana bizdan qochishga harakat qilyapti. Mana bizni ushlab olishga harakat qilamiz. Manzilda davom etdi. Bayl u uzoqlab ketdi. Biz ham manzilga yaqinlashib qoldik. Yo'ldan qolmay ketaveramiz. Ketyapti.